Havo sovuq. Kosonsoydamiz. Kosonsoyi masjidning oldidamiz. Lekin havo endi sekin-sekin isishni boshlayapti. Dubai tiyani ochib olganmiz. Har doimgidek bizni yonimizda mana akamiz. Kilosi 15 ming so'mdan. Lekin bunaqangi pranilarni yeb ko'rmagansizlar. Yeb ko'rsanglar haqiqatdan mana ko'rjiklari, mana ular qadimgi Sovetskiy Soyuz, ya'ni yosh katta insonlar juda yaxshi bilishadi. O'sha ta'mni bermasa qaytarib kelaverasizlar. To'g'rimi? To'g'ri aka. Bu narsani biz yeb ko'rdik, sinab ko'rdik. Buni retseptini olasizlar. Ha, retseptini bu qayerdan olishgan buni? Retseptini o'sha yerda tog'amiz ishlaydilar. Aha. O'sha Sovetskiy davrdan beri ishlaydilar. O'sha tog'amni retsept bilan chiqadi. Lekin mana shu Damazda to'la olib kelinadi. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, anchagina o'zi baqa olib chiqildi. Mana shu juma namozni o'qib bo'lish bilan hammasi tugaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Klientlaringiz o'zi bor hamma yoqda. Klientlar bor, xudo xolasa. Qayerga borasiz asosan? Hamma bozorda bormiz. To'raqo'rg'onda, Uychi, hamma Shohidon, Yorqo'rg'on, hamma yerda bor. Hamma yerda bor. Hamma yerda qayerda katta bozor bo'layotgan bo'lsa, o'sha yerda bor. Kosonsoyga faqat juma kuni kelasiz. Faqat juma kuni. Faqat juma kuni. Ya'ni bu yerda yakshanba kuni ham bo'lar ekan, shuning uchun so'rayapman. Yo'q, faqat juma kuni kelamiz. Juma kuni shu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu adresga shunday to'g'ri kelasizlar. Dubai Tea choylarini shuna yonida turishadi. Bu akamizga rahmat. Shunchalik bizni mana bu yerga sababchi bo'lib olib kelgan inson akamiz shular bo'ladilar. Yashang. Kelaverasizlar. Kilosi 15 mingdan har doim aytilganday 10 ta olganga bitta bonusi bor. Bitta bonusi bor. Kelaverasizlar obunachilar.